12 6 talik мокрый emas, inshaalloh Xitoy сырьё, 5 yilga garantiya beramiz. Oynalar eng full variantda, каленый, stol tagida qo'shimcha stollari bor. Bunimizga 5 yil garantiya beramiz, плюс 3 yillik servis xizmati bepul. Stolimiz tagida kreslari bor. Temirlarga краска sepganmiz. Yomg'irda yoki karcham 100% zanglar chiqmaydi. Mahsulotlarimizni garantiya berganimiz uchun barchasi tabiiy brend asosida chiqib, O'zbekiston bo'yicha tekinga yetkazib beramiz. Har bitta stolimizga xuddi mana shunday подушка lardan tekinga qo'shib beramiz. Bu мокрый rang, 4 talik, 6 ta, 8 ta, 10 ta, 12 talik istaganingizdan tayyorlab beraveramiz. Bu Xitoy сырьё bo'lgan. Bularga 5 yil garantiya beramiz va 3 yil servis xizmati bepul. Issiqda qolib ketsa ham rezinalar erib, sassivi chiqarmaydi. Oynalar eng full variantda, каленый oyna bor, chetlari ham o'ldirilgan. Stol tagida qo'shimcha stol ham bor va плюс tagiga подушка sini tekinga qo'shib beriladi. Mahsulotlarimizga garantiya berganimiz uchun barchasi tabiiy brend asosida chiqadi. To'qilishiga ham e'tibor berasizlar. Misol, birorta bola pichoq michoqda qirqib yuboradigan bo'lsa ham, mana shu uzib yuboradigan bo'lsa, keyingi kreslar ushlab qolaveradi, ya'ni titilib ketmaydi. 100% garantiya beriladi. Плюс yana bitta tarafi, stulimizda tagida kreslari bor mana. Ya'ni stulga o'tirganingizda shu joyga rezinalar cho'kmaydi. Asosiy xuddi mana shu kreslar ushlab qoladi. Temir, ya'ni temirlarga ham краска sepganmiz. Yomg'ir karcham yuvgan taqdiringizda ham 100% zanglar chiqmaydi. Stulimiz tagida esa tuyoqlari ham bor. Bizda tuxum kechalar ham bor. Bularimizni tagida общий bitta bo'ladi. Ikkala yoni suyangich, orqada bolishlarigacha bor. Bularimizni ham Xitoy сырьё, bularga ham 5 yil garantiya beramiz. Temirlar o'ta qalin va краска lari порошковый краска. Ko'pchilik 150 200 kilo garantiya bersa, biz bularimizga 400 kiloga garantiya beriladi.